Xo'jayin, qanday? Kelib oldingizmi, yaxshimi? Yaxshi. Olib kelishdi. 2 kilodan 32 kilogacha yetgansiz ekan, mana полный комплект доставка. Hop. Keyin qarang, qalqon ikida o'ldingiz? Mana qalqon 2 kilo, 4 kilogacha ko'tar ekan, javob deyapti. Tirs etsa javob ekan. Sakalibning toshi 80 kilo ekan, 80 dan 160 bunaqa crossover toshi bor ekan. 4 3 ta original олимпийский гриф i bor ekan. Полный зал комплект mashinada bor ekan. Begoy ham debsizlar? Chiqing, chiqing. Ehtiyot bo'lamiz, ehtiyot bo'lamiz. Aylantiring, yuring, yuring, yuring. Qarang, toksiz ishlaydi, tok yo'q, toksiz. Qarang. Yaxshimi? Zo'r, zo'r, yaxshi ekan. Qarang, zo'r. Ovozi ham? Yo'q. Hut, hut. Oppa, ana. Sizni biznesmen nimalaringiz bor, tanishlaringiz. Vaqt tejaydi ular. Пробка da yurib zalga chiqqan vaqt yo'q. Ana shularga aytsangiz, hammasini 25 millionga qilib berdi. Shu uchalasini? Hammasini komplekt 25 million. O'shanga hozir eshitadi, kutib turibdi. Pul beraversangiz, men shularga berib qo'yadimi, shepim? Xo'p, kassadan olib beraver, bo'pti. Xo'p, bo'ladi.